Toshkent militsiyasi tomonidan yechintirilgan va do'pposlangani aytilayotgan dindorlar ustidan mahkama jarayoni 9-iyul kuni tugadi. Sudya Sarvar Karimov ularning barchasini aybdor deb topdi. Sudlanganlarning BBC'ga aytishicha, 5 kishidan 4 kishi Toshkent ichki ishlar boshqarmasi tomonidan kaltaklangan, tahdid qilingan va ulardan biri Umida Uzoqovaning kiyimlari yechintirilgan. Sudlanganlarning birortasi ham o'zlariga qo'yilgan aybni tan olmagan. 3 farzandning onasi Umida Uzoqova diniy tashkilotga a'zolikda va uni g'oyalarini targ'ib qilishda aybdor deb topilib, 2 yil uy qamog'iga hukm qilingan. Umida Uzoqovaning aytishicha 2017-yilning 14-noyabr kuni uni Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi qoshidagi terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi rahbarlaridan birining xonasida onasi Nasiba Uzoqovaning ko'z o'ngida yechintirishgan. Bizani 02 degan nimani oldiga olib chiqishdi boshliqlardan bittasi, GUVD boshliqlarining bittasi 02 deb nomlangan ekan. Yonimda Nasriddinov Ulug'bek degan opper, bu yo yonimda yana bir opper bor edi, ot familiyasini bilmayman. Mani ulab chiqdi, onamni yana 2 opper olib chiqdi. Ularni ham ot familiyasini bilmayman. Bizani bir vaqtda shu 02 boshlig'i xonasiga olib kirishganda, onamni qo'llariga kishan solingan, stulga o'tkazib qo'yishgan, ulardan taxminan 2 metrcha uzoqlikda men turibman. Ikkita chetimda o'per ushlab turibdi. Boshliq hatto popsa bilan qo'lida rezinkadan bo'lgan dubinkani ushlab olib, onamni boshlariga urdi, yuzlariga shapaloq tortdi. Bu narsani men ko'rib turgan edim. Undan tashqari meni oldimga kelib turib, yonimdagi operlarga nima qilib qarab turibsizlar, yechlaring kiyimini buni. Mana hozir onasi ko'rsin qizini nima qilishimizni, ko'zini oldida ko'rsin. Shundan keyin aytayotgan narsalarimizni bo'yniga oladi, aybni bo'yniga oladi deb dag'dag'a qilgandan keyin yonimda Nasriddinov Ulug'bek degan oper turuvdi. O'sha odam kiyimimni yechib tashladi boshlig'i gapi bilan. Boshliq shundan keyin men yalinib yig'lab boshladim. Iltimos, menga bunaqa muomalada bo'lmaydi, hech narsani bilmaymiz deb deganimdan keyin ovozini o'chirib turib, qo'lidagi dubinkasi bilan meni ham boshimga urdi. Biz uje oyoqda turadigan holatda emas edik, onam ham men ham. Qattiq stressdan oyoq qo'limiz ishlamay qolgan. Bizani hali oper xodimlar sudrab turib, nimaga koridorga olib chiqib ketishdi. Koridorga chiqqanda men yig'lab turib, hali Nasriddinov Ulug'bekka yig'lab yalinib, kiyimlarimni olib kiyib oldim koridor. Umida Uzoqovani taqqirlashlar 12 kun davom etgan. Militsiya tezkor xodimlari har safar uni yechintirish va yalang'och badanini telefonga olib, internetga joylash bilan tahdid qilgan. Qizi ko'z o'ngida yechintirilgandan qo'rquvga tushgan va kaltaklangan Nasiba Uzoqova tezkor xodimlar tomonidan unga qo'yilgan barcha ayblarni tan olishga majbur bo'lgan. GUVDdagi operativniklarni bizani qoralab turib, o'sha o'zlarini qoralamalarini urib turib diktovat qilib tazyiqlar ostida yozdirib qo'l qo'ydirib olishgan. Biz majburiyat ostida qo'l qo'ydik bu narsalarga, hammasiga. Majbur bo'ldik bo'ynimizga olishga, sabab ro'baramda qizimni turg'izib qo'yib erkak kishilarga yechintirishdi. Men onaman qanaqa qo'l qo'yib bermayman. O'g'limni urib turishibdi. Qanaqa qo'l qo'yib bermayman shu narsaga. Men chidab tura olmadim. 12 kunlik kaltakdan keyin chidab tura olmasdan o'g'lim qizim men hammamizga qo'l qo'yib berdi. Shular ularni qoralama etib turgan diktovat qilganlar. Bu iddaolar sudda aytilgan. Biroq sudya Sarvar Karimov ularni sudlanuvchilar o'zlarini oqlash maqsadida aytayapti degan vaj bilan tanqidiy baho bergan. Umida Uzoqovaning aytishicha, uni yechintirib yo'lakda olib yurishganda kameralarga ko'zi tushgan. Sud Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasidan o'sha kungi tasvirlarni taqdim qilishni so'ragan. Biroq boshqarma kameralaridagi tasvirlar 4 kundan so'ng avtomatik ravishda o'chib ketadi degan javobni bergan. Savol tug'iladi. Agar tasvirlar o'chib ketsa va qiynoqlarni ochishda yordam bermasa, davlat byudjetidan million so'm sarflab ularni o'rnatishdan maqsad nima? Militsiya boshliqlaridan yegan dubinka zarbidan Nasiba Uzoqovaning burnidan hamon yiring va qon oqadi. Kaltaklashlardan 2 oy o'tib, Toshkent militsiyasi hibsda saqlanganlar kaltaklanmagan degan dalolatnoma tuzgan. O'sha vaqtda militsiya qo'lida bo'lgan Nasiba Uzoqova bizni hech kim urmadi deb yozib berishga majbur bo'lgan. Meni chaqirtirib, butun hamma tanamda ko'kargan joylar bormi deb
ikkita ayol kishi ko'rdi, hamma yog'ini aylantiribdi, anaqa dalolatnoma tuzishdi. GUVD xodimlari 2 oydan keyin, 2 oyda ko'kargan joy qolmaydi-ku. Keyin meni chaqirtirib tepaga GUVDga o'sha kalta yegan etajimizga terakt modeliga olib chiqib turib, tushuntirish xati yozib bering, sizni kim urgan, kim qiynagan deyishdi. Bitta xonada o'sha bizani urgan, qiynagan operativniklar o'tiribdi. O'g'lim yonimda o'sha yerda. Men qo'rqqanimdan bizani hech kim qiynamagan deb yozib berdim. Chunki meni farzandimni juda ham yomon qilib tashlashdi. Muhammad Ami Abdurahmonov juda ham yomon urushdi. Uni ovozidan men yonimdagi xonada ovozidan men yomon bo'lib. Kattaqo'rg'onda militsiya kapitani San'at Umarov tomonidan 31 yoshli ayolni boshqa xodimlarning ko'z o'ngida yechintirib videoga olishi jamoatchilikning keskin g'azabiga sabab bo'lgandi. Yechintirilgan ayol tasvirlar internetga chiqib ketgach va noroziliklar ortidan San'at Umarov ishdan haydaldi va hibsga olindi. Bu ishga loqayt bo'lib turgan Kattaqo'rg'on tuman militsiyasi boshlig'i ham ishdan olindi. Viloyat ichki ishlar xodimlari o'rtasida xizmat tekshiruvlari boshlandi. Huquq himoyachilari o'zbek militsiyasi tomonidan ayollarga bu kabi munosabat keng yoyilganini aytishadi. Biroq ularning aksariyati kameralarga tushib internetga chiqib ketmagani uchun e'tiborsiz qoladi. Toshkent militsiyasi tezkor xodimlari va bo'lim boshlig'i tomonidan yechintirilgan Umida Uzoqova ishi shov-shuv bo'lmadi. Uni yechintirgan xodimlar ishdan olinmadi. Kuzatuvchilarga ko'ra, Umida tahqirlangan video internetga chiqib ketmagani uchun ham militsiya operlari jazodan qutulib qolishdi. Umida va uning onasi Nasiba Uzoqovalar esa sud tomonidan aybdor deb topildi.